Nega butun Instagram shu розовый pastani gapiryapti? Buni o'zim tekshirib ko'rmoqchi bo'ldim va Uzum Marketdan oldim. Keling, birga ochamiz. Dastlabki taassurot: yoqimli hidli, rangi pushtli, teksturasi rostdan antistress, lekin nimasi mo'jiza, sinab ko'ramiz. Komodimda суперклей to'kilgan edi. Pastani shunchaki surtdim, ho'l latta bilan artdim, rostdan ham dog' yo'q. Keyingi eng katta dardim devorga chizilgan rasmlar. Soda yordam bermagan, pastani surtdim, artdim, devor top-toza, rost shokka tushdim. Yosh bolasi borlar, bu sizga 100% kerak narsa. Endi test. Oq krossovka kir mashinada yuvilgan, ammo kiri ketmagan. Krossovkani namlab olamiz, pastani surtamiz hamma kir joyiga. Nam latta bilan yaxshilab artib olamiz va реально shok. Va bu chinakam mo'jiza. Oq oyoq kiyim kiyishga qo'rqadiganlar, bu siz uchun действительно zo'r находка. Ishonmasangiz, sinab ko'ring. Endi navbat oshxonaga, plitaga sinab ko'ramiz. Gubkani namlab olamiz, pastani suramiz va plitaga yaxshilab artamiz. To'g'risi, men bitta psixolog seansiga pul tejadim. Bu pasta rostdan ham tinchlantiradi. Rangi, teksturasi, effekti из 10 10. Kommentariyda "kerak" deb yozib qo'ying, linkni tashlab beraman. Uzum Marketda tugamasidan olib qolishga ulguring.